Edingmi tez shunchalar ham, yo shuncha tez aylandi olam. Ulg'aydingmi tez shunchalar ham, yo shuncha tez aylandi olam. Katta qildim halol rizq bilan, yetguncha bor imkonim qizim ey. Qadamlari mehmonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim. O'zi o'sgan ota uyida, qadamlari mehmonim qizim ey. Qiz bola bu palaxmon toshi, yot hovlida otar quyoshi, otasining boshdagi toji, onasiga gulxonim qizim, qadamlari mehmonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim. O'zi o'sgan ota uyida, qadamlari mehmonim qizim ey. Meni kechiring, niyatim yomon emas. Niyating yomon bo'lmasa, eshigim tagida nima qilyapsan? Men qizingizni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman degan? Ha. Unday bo'lsa, uyimga sovchi jo'natgin. Qizimni baxtli qilasanmi? Baxtli qilaman. So'z beraman. Yaxshi. Unday bo'lsa, harakatingni boshla. Jo'na. Rahmat. Isming bordir har bir duoda, bo'lsin deyman baxting ziyoda. Isming bordir har bir duoda, bo'lsin deyman baxting ziyoda. Seni baxtli ko'rsam dunyoda, yo'q zarracha armonim qizim, qadamlari mehmonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim, bog'imdagi rayhonim qizim, quyosh qizim, oyxonim qizim. O'zi o'sgan ota uyida, qadamlari. Aytgancha kuyov bola, bergan va'dangiz hammasi esingizdami? Esimda. Xavotir olmang. Uni baxtli qilaman. Rahmat. Xushniyatda uzatdik seni, duo bilan kuzatdik seni, goh-gohida ota-onangni yo'qlab qo'ygin jon jonim qizim, qadamlari mehmonim qizim.